Traktorlaringiz buzuq va nosoz ahvoldami? Demak, bu John Deere traktorlari emas. Assalomu alaykum, hurmatli dehqon, bog'dorchilik va fermer xo'jaliklari raislari. Bugungi обзор imizda yana John Deere. Paxta mavsumi ham o'z yakuniga yetib qoldi. Mana fermerlarimiz dalada shudgor ishlarini boshlash arafasida sizlarga fermer xo'jaliklari uchun yaxshi bir taklifim bor. John Deere traktorining 116 kuchiligi fermer xo'jaliklari uchun, John Deere traktorining 56 kuchiligi bu bog'dorchilik xo'jaliklari uchun va parnigi bor akalarimiz uchun esa 36 ot kuchli traktorimizni shudgor uchun sizlarga taklif etib qolaman. Eslatib o'tamiz, bizning traktorlarimizni lizingga 3 yildan 5 yilgacha olish imkoniyatlari ham bor. Keling va o'z traktoringizni xarid qilib keting. Bizning manzilimiz o'sha Toshkent shahri, Yashnobod tumani, Temirchi 2 A uy va Qashqadaryodagi ofisimiz Qashqadaryo viloyati, Qarshi shahri, Qarshi Beshkin yo'lining 3-kilometri. Orientir Сказка гостиницасы. Aytgancha, like tugmasini bosib, подписаться qilishni unutmang. Salomat bo'linglar.